Yo'y, Neymar'da ham bunaqa fint yo'q deb baqirib qo'yaman-da. Paxta ko'rdi muxlislari. Lutkal, lutkal dedi. Bunyodkor yaqinroq degan bo'lsam ham baribir qalbimdan asaf qolib ketgan baribir. Men o'ylashimcha hayotimda trampling bo'ladi deb turib kelganman shu bunyodkorga. Bo'ldi, Karlench, sizga rahmat. Yosh katta dedim-ey. Ves og'ir semirib ketgan dedim-ey. Endi nimadir yetishmadimas. Saudiya Arabistoni bizdan kuchlilik qildi shu. Ochiqchasi o'shanda boshqa taktika qo'yganda ham yutqizardik. Bunaqa fintni bor-ku trenirovkada, har kun trenirovka qilsak 3-4 ta futbolist mana shunaqa qilib qoladi. Baxtiyor aka bilan teng bo'lsam man yurmayman futbol o'ynamasam. To'g'rimi? Endi bo'lib bunaqa darajada.